Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston ahli do'stlar. Qaranglar, hozir man Saudiyada Fil tog'idaman. Qaranglar, mana filga o'xshagan mo'jizaviy tog', mana. Buni tarixi juda katta, do'stlar. Hozir man shu yerdan filni shu oyog'ini oldidanmi, xullas, fildan bitta tosh olaman va oxirigacha olib boraman, O'zbekistongacha olib boraman va uyga, muzeyga qo'yib qo'yaman. Ko'ringlar, mana. Bismillah. Voy! Oyog'idan olaymi, dumidan olaymi? Bismillah. Hech qilib hali anaqa bo'lib qolmaydi. Bittasini olsam, dumalab tushmaydimi? Topolmayman endi hozir. Ozgina ko'chirib ol. Ye, ye. Shu ko'chib ketar ekan. Hozir tagidan bitta olaman hozir. Mana. Xullas, do'stlar. Mana shuni deylik, a? Yo'q, filga o'xshamayapti-da. Bitta topaman hozir bitta. Yapaloqroq. Xullas, fil tog'idan